Paxtakor. Paxtakor. Qilichboymi? Qilichboy Paxtakor. Qilichboy Paxtakor, yana Qilichboylar. Olib kelatirman o'tdi deb, he? Qani, tabriklayman. Rahmat. Tabrik, tabrik. Qani? Necha bo'ldi? 20. Hop, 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 hop. Qiyin bo'lib ketdi bu. Mana deb turamizda. Qayeri va yoshiradi ha mana ekan. Mana. 2 fevral 2026-yil topshirdi. Tabriklaymiz. Qalay tushdi esa? Yaxshi. Ansat qiyin. Ansat emas. Kelish kerak, olish kerak, ha? Siz kechki qatnaysiz, to'g'rimi? Ha. Tez, tez. Kimda tezga tayyorlanam desa, atayin kelsangizlar bo'ladi. Bratga o'xshab, hemen tabriklab nasib etsin. Tabriklaymiz. Bir so'zingizni aytib bering. Kelinglar, tayyorlaninglar, provanslar olinglar. Shu kimni tayyorlamasa kelsa bo'ladi. Kim o'zi tayyorlan mustaqil tayyorlanish uchun Avtest Pro programmasidan foydalansa bo'ladi. Bratimiz kechki tayyorlandi. Kimdir kechga kelaman desa, kechki smenalar ham bor. Shu yerdan quvonib chiqib, har kim prova olaman deganlar bo'lsa, shu videoga birdan like bosib, kim podpisatsiya o'tgan bo'lsa, shuni bosib jo'yib qo'ysa bo'ladi. Bratga o'xshab, hammani tabriklash nasib etsin bizga ham. Provalarni olsam nasib etsin sizga. Tabriklaymiz yana marta. Qaydinglar bo'lsa, yetib qo'ysa bo'ladi. Nerdan siz? Paxtakor. Paxtakor. Qilichboymi? Qilichboy Paxtakor. Qilichboy Paxtakor, yana Qilichboylar.